Assalomu alaykum kanalim muxlislari. Bugun men sizlarga juda ham yumshoq, mayin qizil baxmal pirojnisini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Marhamat, tomosha qiling. Buning uchun bizga 5 ta tuxum kerak bo'ladi. 5 ta tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz. Bu pirojni juda ham oson tayyorlanadi. Tegi biskvit, orasi krem, usti biskvit ushoqlari bo'ladi. Tuxumni mana oqini sarig'idan ajratib oldik. Bir chimdim tuz sepib, mikser yordamida yaxshilab qattiq holatga kelgunga qadar ko'pirtiramiz. Albatta ko'pirtirishni boshlaganda pastroq tezlikda, 1-2 soniyadan keyin baland tezlik bilan ko'pirtiramiz. Ko'pirtirish davomida 1 stakan shakarni ozginadan solib ko'pirtirishni davom ettiramiz. 1 stakan shakarni bir necha marotaba bo'lib solib ko'pirtirib olamiz. Mana ko'pirtirib oldik, tayyor bo'ldi, bize holatiga keldi. Hozir tuxumni sarig'ini bir pas ko'pirtirib olamiz, ya'ni aralashtirib olamiz. Tuxumni sarig'iga yarim stakan sut solaman. Yarim stakan zaytun yog'i yoki o'simlik yog'i solaman. Va qizil rang solaman. Qizil rangdan 1,5-2 choy qoshiqda solaman. Va mikser yordamida yaxshilab aralashtiraman. Mana tayyor bo'ldi. Endi bu aralashmamizni tuxumni oqiga qo'shib sekin aralashtiramiz. Konditor lopatkasi yordamida sekin ohista pastdan tepaga qarab aralashtiramiz. Shunga e'tibor berishingizni so'rayman. Aralashtirish jarayonida juda ham sekin, ohista, bizeni shakli buzilmasligi uchun avaylab aralashtiramiz. 2 choy qoshiqda pishiriq kukuni soldim. Choy qoshiqning uchida vanilin soldim. Mana aralashtirishni yana sekin ohistalik bilan davom ettiraman. Hozir mana aralashtirib bo'lib qoldim. Sizga hozir ko'rsataman mana. Oqishi quyuq, unaqa suyulib ketmagan. Ana endi kakao poroshogidan solamiz. 2 osh qoshiqda kakao porashogini sitadan o'tkazib olaman. Ketidan 1 stakan un solaman. 1 stakan un 160 gram bo'ladi. Unni ham sitadan o'tkazib olib, sekin ohistalik bilan aralashtiramiz. Xamir tayyor bo'lganda xuddi quyuq smetanaga o'xshab oqishi kerak. Suyuq xamir bo'lishi kerak emas, ya'ni suyulib ketishi kerak emas. Quyuq holatini ushlab turish kerak. Mana shuning uchun aralashtirish jarayonini juda ham ehtiyot bo'lib, sekin, ohista bajaramiz. Xamir tayyor bo'ldi. Endi duxovka listiga pergament qog'oz solib, xamirni quyamiz. Duxovka listimning razmeri 32 sm ga 26 sm. Bundan ham kattaroq duxovka listini ushbu retseptga ishlatishingiz mumkin. Xamirni tekislab olib, duxovkada 170 gradusda 30 daqiqa, ya'ni 30 minut pishirib olamiz. Men doim sovuq duxovkaga qo'yib, keyin olovni yoqaman. Meni uslubim shunaqa. Mana tayyor bo'ldi. Biroz sovutib qo'yamiz. Hozir esa kremni tayyorlab olamiz. Krem uchun bizga slivka kerak bo'ladi. Chuqur idishga 1,5 stakan slivka quyib olaman. Yarim stakan, ya'ni 50 gram shakar upasidan solib, mikser yordamida avval aralashtirib olaman, keyin esa ko'pirtiraman. Ko'pirtirishni 1-2 soniya past balandlikda, keyin tez balandlikda ko'pirtiraman. Ushbu jarayon menda 2,5 minut, 3 minut vaqtni oladi. Slivkani ko'pirtirib bo'ldim. Endi smetanani shakar upasi bilan aralashtirib olaman.
Buning uchun bizga 1 stakan smetana ketadi. Demak, 1,5 stakan slivkiga 1 stakan smetana, 1/2 stakan shakar upasi solaman va mikser yordamida 30 soniya aralashtirib olaman. Tayyorlab olgan smetanani slivkiga qo'shib aralashtiramiz. Ushbu kremni aralashtirish jarayonida ham iloji boricha sekin, ehtiyotlik bilan aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan kremni muzlatgichga qo'yib turamiz. Bu paytda men biskvitni tayyorlab olaman. Maslaga ko'p ko'rsatib o'tganman. Men doim biskvitni yuzini qirib olaman. Sababi biskvitni namlantirganimizda, ya'ni propitka qilganimizda oson hamda yengil propitka bo'ladi. Shuning uchun men biskvitni yuzini bir sidra doim olib tashlayman. Tayyor bo'lgandan so'ng dumaloq shaklda biskvitni o'yib chiqaman. Buning uchun stakanlardan ham foydalanish mumkin. Menda dumaloq shakldan 12 dona chiqdi. Mana sizga hozir ko'rsataman olib. Juda ham baland, yumshoq biskvit tayyor bo'ldi. Endi bezatishga o'tamiz. Mana 12 ta dumaloq shaklni ajratib oldim. Qolgan biskvit xamirini ushoq qilib tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga qirg'ich yoki blender kerak bo'ladi. Qo'lda uvalab tayyorlasangiz yirikroq chiqadi. Shuning uchun men qirg'ich bilan blenderni tavsiya etgan bo'lardim. Mana shu tarzda qolgan biskvit xamirlarini tayyorlab oldim. Hozir bizga 1/2 stakan sut kerak bo'ladi. Biskvitlarni propitka qilib chiqaman. Aziz muxlislar, agar sizni qiziqtirsa, kanalimda qizil baxmal torti ham bor. Qizil baxmal tortini tayyorlab ko'rsatganman. Unda propitka qilmaganman. Sababi biskvitning o'zi juda ham yumshoq chiqadi. Hozir ham biskvit yumshoq chiqdi, lekin shunda ham propitka qildim. Endi bezatishga o'taman. Har bir bo'lakni alohida bezatib olamiz. Mana nasatkaga solib kremni tayyorlab oldim. Yarmi idishda qoldi. Hozir har bir bo'lakka yon atrofiga krem surib chiqib tekislab olaman. Biskvit nihoyatda yumshoq chiqqan. Hali krem surib birpas dam oltirib qo'ysak, yana ham yumshoq bo'ladi. Shuning uchun boshida ham sizga aytib o'tdim, juda ham yumshoq, mayin pirojnoy bu. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. O'zingiz shuni guvohi bo'lasiz. Mana atroflarini krem surib chiqdim. Endi nasatka yordamida ustidan krem quyib chiqaman. Bu pirojnoyni 2 xil orasiga nachinka qo'yaman, yoki murabbo yoki malinani o'zi. Men hozir malinali murabbo quydim. Yana ustini krem bilan yopaman. Ustini krem bilan yopib oldim. Endi ushoqlar bilan bezataman. Atrofiga ushoq yopishtirib chiqaman. Juda ham yumshoq, juda ham mayin. Tayyorlayotgan jarayoningizda ham ma'lum bo'ladi shunaqa yumshoqligi. Ustidan malina qo'yib bezataman. Chunki orasida malina murabbosini qo'ydim. Mana chiroyli qilib bezatdim. Mana pirojnoy tayyor bo'ldi. Menda biskvit xamiri juda ham baland bo'lib pishib chiqdi. Juda ham baland bo'ldi. Mana shuning uchun pirojnoyim ham biskvitning hisobiga baland chiqdi. Hozir yana bir bora takrorlab o'taman, ya'ni bezatib ko'rsataman. Bir bo'lak biskvitni olaman, atrofidan krem surib chiqaman va konditer shpatula yordamida tekislab chiqaman. So'ngra esa ustidan nasatka yordamida krem quyaman. Bu
pirojniga men murabbo quymayman. Bunisini orasiga malina qo'yaman. Malina qo'yib, yana atroflarini malinaning ustini krem bilan yopaman. Endi esa pirojnining atrofini ushoq bilan qoplab chiqamiz. Mana azizlar, o'zingizlar ko'rib turibsizlar, ushbu jarayon juda ham oson va tez bajariladi. Bu pirojnining orasiga malina qo'yganim uchun ustiga qo'ymoqchi emasman. Bu pirojnini shundoq qoldirmoqchiman. Bu ham juda ham ajoyib, chiroyli chiqdi. Mana ko'rib turibsizlar. Ushbu shirinlikni orasiga banan, apelsin qo'yishingiz mumkin, nafaqat malina. Mana pirojnilar tayyor bo'ldi. Boya ham o'zingizlarga aytib o'tdim, ko'rdinglar, listda 12 dona edi. 12 dona chiqdi. Katta, yirik, bo'ylari baland pirojni bo'ldi. Hozir esa malinalini orasini ko'rsataman. Mana pichoq yordamida ikkiga bo'laman. Juda ham yumshoq chiqqan. Albatta tayyorlab mazasini ko'ringlar. Sizlarga tavsiya etaman. Orasidagi krem ham juda ham mazali. Ha, yana aytgandek, murabboni o'rniga jem solsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.